Hozirgi paytda ko'p do'stlarimizdan eshitamiz, ko'rib kelyapmiz. Pulni deb bir-birlarini ranjitib, bir-birlarini ko'nglini qoldirishyapti. Men bir narsani istardim. Do'sti birodarlarimni bir-birlarini hurmat qilib, qadrlashlarini. Ular bir haqiqatni unutib qo'yishyapti. Pul emas, inson pulni yaratganligini. Agar bu qo'shig'im ozgina bo'lsa, turtki bo'lsa, bir-birlarini hurmat qilishlaringga, haqiqatni tushunib yetishlaringga bundan xursandman. Aslo bo'lmas qaytib yoshlikka, do'stim to'lsin o'ying shodlikka. Qul bo'l faqat o'z vijdoningga, do'st bo'lmagan do'stim boylikka. Qul bo'l faqat o'z vijdoningga, do'st bo'lmagan do'stim boylikka. Haqiqatning nomi bor faqat, boylikka teng mehr oqibat. Bu dunyoda puldir haqiqat, do'st bo'lmagan do'stim boylikka. Bu dunyoda puldir haqiqat, do'st bo'lmagan do'stim boylikka. Ishonmagan do'stingga aslo, shirin so'zga bo'lmagan shaydo. Mayli g'arib bo'lib yashagin ammo, do'st bo'lmagan do'stim boylikka. Mayli g'arib bo'lib yashagin ammo, do'st bo'lmagan do'stim boylikka. Puling bo'lsa do'stlaring bisyor, puling bo'lsa kelar go'zal yor. Bu vaqtinchalik obro' e'tibor, do'st bo'lmagan do'stim boylikka. Bu vaqtinchalik obro' e'tibor, do'st bo'lmagan